Yigit yana bir bahona o'ylab topdi. Birdan ko'zini ushlab oldi. Voy voy. Nima bo'ldi? Ko'zimga bir narsa tushdi. Yigit yerga uzala tushib yotib oldi. Qiz uning ko'ziga tushgan narsani olib bermoqchi bo'ldi. Oppoq dastro'moli bilan yigitning ko'zlarini katta ochib, dastro'molni namlab ko'ziga tekkizdi va o'zini yana yigitning quchog'ida ko'rdi. Endi yigit uni qo'yib yubormadi. Bosib-bosib bo'sa oldi. Avvaliga qarshilik qilgan qiz uning quchog'ida erib ketdi. Yarim soatdan keyin qiz yig'lab o'tirar. Yigit uning xas yopishgan ko'ylaklarini qoqib ovutar edi. Onamga aytaman, ertaga sovchi boradi uylaringga. Senga uylanaman, deya ming bir va'dalar bilan qizni ovutardi. Ertasi Parizod yana anjomlarini ko'tarib kelib ishni boshladi. Ish qolib ketdi. Bir haftacha shunaqa ishq tug'yoni davom etdi. Oyingiz kelmadi-ku. Amakim vafot etgan bilasan. Hech bo'lmasa 40-ini o'tkazaylik deyapti oyim. Kunlar shu zaylda o'tardi. Endi Parizod sanjarsiz tura olmasdi. Kunduzi ham bir necha bor ko'chaga chiqib yo'lini boylardi. Ba'zan ko'cha ko'yda ko'rib qolsa, xursand bo'lib tabassum hadiya etardi. Undagi besaranjomlikni oyisi sezdi. Senga nima bo'ldi, Parijon? Hech narsa. Qiz oyisidan voqeani berkitdi. Chunki Sanjar unga men haqimda hech kimga aytmagan. Keyin gap so'z bo'lib yuradi deb tayinlagandi. Gap so'z bo'lishdan qo'rqqan qiz hatto oyisidan ham sirini berkitdi. Har kuni tongdan Parizod rasm chizishga borar, ammo rasm uni chizardi. Keyingi paytlarda Sanjar biroz tund edi. Parizod, rostdan ham meni sevasanmi? Ha, sevaman. Meni kutasanmi? Men Rossiyaga ketishimga to'g'ri kelyapti. Aldayapsiz. Rost, to'yga pul to'plab kelmasam, to'yga tayyorgarligimiz yo'q. Dadam vafot etganlar, oyim invalid, o'zing ko'rib yuribsan-ku. U yoqda o'ris xotiningiz bor emish-ku. Jinnimsan, o'z kunimni ko'ra olmayman. Xotinni qanday boqaman? Odamlar ko'ra olmay aytaveradi. Ishonma ularning gaplariga. Parizod ishonmadi. Chunki ishonmasligi kerak edi. Sanjarni o'ziniki hisoblar, uni dunyodagi eng yaxshi erkak deb hisoblardi. Xullas, 1-sentyabrdan Parizod viloyat markaziga o'qishiga ketdi. 3-sentyabr kuni Sanjar Rossiyaga qaytib ketdi. U Parizodga qilganlarini gunoh deb o'ylamas. O'zi meni yaxshi ko'rdi-ku deya o'zini oqlardi. Parizod ham bir yil hech narsa emas. Ungacha meni ham o'qishim tugab qoladi deb o'ylardi. Ammo uning rejalari chippakka chiqdi. O'qishga kelganidan 15 kun o'tib, o'qchib, yuragi allanechuk orziqa boshladi. Yog'li ovqatning yuziga qaragisi kelmasdi. Uning hojatxonada o'qchib turganini ko'rgan tarbiyachi, shu qizning bir gapi bor, deya o'yladi. Fikrini internet direktoriga aytdi. Mahkamvaning mazasi yo'q o'xshaydi. Hojatxonada o'qsib kusib turgan ekan. O'zi shu qizda qandaydir o'zgarish bor. Chaqiringchi bir gaplashaylik. Tarbiyachi Parizodni direktor xonasiga olib keldi. Direktor ayolmasmi? Bir qarashda uning boshqorong'i ekanligini angladi. Qiziqsinib so'radi. Parijon, biron narsalar yeging ham keladimi? Olma yegim kelyapti rossa. Endi masala ayon edi. Qizni tashqariga chiqarib yuborib, tarbiyachi bilan maslahatlashdi. Vrachga ko'rsatish kerak. Menimcha qiz homilador. Ota-onasi bilarmikin qizining nima qilib yurganini? Shu bugun tarbiyachi qizni xotin-qizlar konsultatsiyasiga olib bordi. Uning homiladorligi, 6 haftalik homilasi borligi aniqlandi. Parizodga buni aytib, kim bilan yaqin eding? Deya so'radi. Sanjar akam. Ertasiga Bahodir akaga qo'ng'iroq qilinib chaqirildi. Bahodir aka kelib direktor xonasidan voqeani o'rganib chiqdi. Jahl ustida qizini bir shapati urdi. Bahodir aka uyiga borib, katta o'g'li va xotini bilan maslahat qilishdi.
Sanjar qizimizning nomusiga tegibdi. U homilador. Akbar jahlidan o'rnidan turib ketdi. O'ldiraman hezalakni. Uydan o'qday uchib chiqib ketdi. Sanjarning onasini ko'rib, undan o'g'lining telefon nomerini oldi va Sanjarga telefon qildi. Kimsiz? Nomer boshqacha. Men Akbarman. Sinfdoshing. Singlimni homilador qilib qayerga qochib qolding? O'ligingni ham, tirigingni ham topaman seni. Menmi? Men Parizodga yaqinlashmadim, xudo haqqi. Erkak bo'lsang, martlarcha qilgan ishingni bo'yningga ol. Kelib uylan. Keyin yashamasang, o'zing bilasan. Qizni sharmandalikdan qutqar. Yana aytaman, men bilan singling orasida hech narsa bo'lmagan. Homilasini boshqadan orttirgandir. Hali shunaqami? Sen meni singlimni buzuqqa chiqaryapsanmi hali? Lekin shu qishloqqa qadam bosganingni ko'rsam, 15 yil qamalsam ham o'ldiraman. Akbar trubkani qo'ydi. U bo'yniga olmayapti. Er-xotin bir-biriga qarab qolishdi. Bolani o'ldirsin. Harom bolayam, qizing ham kerakmas. Shu qizni berguncha katta tosh bergan bo'lsa bo'lmasmidi xudo? Bahodir akadan bu gaplarni eshitgan Gulnora opaning dahshatdan ko'zlari olayib ketdi. Duoibad qilmang. Qaytarib qo'ling iltimos. Jon dadasi qaytarib qo'ling. Ammo Bahodir aka jahlidan tushadiganga o'xshamasdi. Ertasi ertalab Gulnora opa avtobusga o'tirib, viloyat markaziga bordi. U yerdan taksiga o'tirib, nogironlar maktabiga yo'l oldi. Qizi uni ko'rib quchoqlab yig'ladi. Kim seni bu ahvolga? Sanjar akamni men sevaman. U kishi bir yil kutgan, kelib uylanaman dedilar. Sanjarmi? Yer yutkur, seni tanimayman dedi. Bolani boshqadan olgan u dedi. Yolg'on, Sanjar akam meni sevadi. Xullas, Parijon, meni eshit. Bolani o'ldirasan, bo'lmasa qishloqqa bora olmaysan. Hamma xalq ustingdan kuladi. Haromi bola orttiribdi deb. Yo'q, bolani o'ldirmayman. Qishloqqa ham bormayman. Bu gapdan Gulnora opa yig'ladi, siqtadi. Ammo Parizod fikridan qaytmadi. Gulnora opa uyiga borib o'g'liga gaplarni aytdi. Yana Sanjarga telefon qilishdi. Ammo telefon nomeri o'chirilgan ekan. Sanjar boshqa nomerga o'tib olgan edi. Oy kun o'tib, Parizod loppagina o'g'il tug'di. Haliyam u nogironlar maktabida yashardi. Bir necha marta direktor qizni olib ketinglar deb Bahodir akaga aytsa-da, mening unaqa qizim yo'q, uyga obormayman, degan javobni eshitdi. Gulnora opa yolvorib, direktorga pul berib, bola tug'ilguncha shu yerda qoldirishni, bola tug'ilgach, bolani bolalar uyiga topshirishni aytdi. Direktor zo'rg'a rozi bo'ldi. Bizga gap tegadi. Bola tug'ilgach, Parizod bolani quchog'iga bosib, uni bolalar uyiga topshirishdan voz kechdi. Gulnora opa direktorning maslahati bilan qizini ijaraga chiqardi. Oshidan, suvdan xabar olib turdi. Bahodir aka qizini juda yaxshi ko'rardi. Uni shaxsan ko'rmasa-da, xotinini keyingi vaqtda qizi yashaydigan uy oldiga keltirib tushiradigan, har xil bolalar kiyimi oberadigan, oziq-ovqat kiritadigan bo'ldi. Chaqaloqning 40 chillasi to'lgach, Bahodir aka xotini bilan qizining yoniga keldi. Assalomu alaykum dada. U qizi bilan sovuq ko'rishib bolani qo'liga oldi. Ismi nima buning? Sanjar. O'sha iflosga o'xshab turibdi. Hali yana 1-2 oydan keyin hamma uning bolasi ekanini aniq biladi. Xullas, gap bunday, deya gap boshladi Bahodir aka. Qizini ijara uyiga chiqargach, Bahodir aka nogironlar maktabiga borib, qizining narsalarini olib ijara uyiga keltirish kerak edi. Gulnora opa tarbiyachi bilan qizining narsalarini to'plashga ketdi. Shu payt o'qituvchilardan biri, o'qituvchi yigit Bahodir akaning yoniga keldi. Salomlashdi. Siz Bahodir akasiz, topdimmi? Ha, nimaydi? Qizingizning boshiga tushganlardan xabarim bor. O'sha kuni bekor qizni urdingiz.
uning o'rniga o'sha pastkashni urishingiz kerak edi.